Do'stlar. Hozir salom do'stlar, sizlar bilan men Islombek Minecraft. Bugungi videoda biz ana qizil narsaga qaramasligimiz kerak. Yaxshi, qishloqchada paydo bo'libmiz. Hozir do'stlar, qishloqchada paydo bo'libmiz yaxshiyam. Uy. Uy. Hop. Hozir bitta zo'r narsa qilib beraman. Hop, uy. O'xshamadi. Hop, hop. Hozir do'stlar. Do'stlar. Do'stlar, yaxshiyam qizil narsa chiqmayapti. What the? Ah! Qizil ekan. Skinim. Qizil u. What the? Fuck? Do'stlar, video tugadi. Ha, bo'pti. Xayr, bu video yoqqan bo'lsa, like, подписчик, obuna bo'lib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar.